İlham Can çırağı çıkmaz mısın? De. Bu arada orta olay çırağı çıkmaz kene kemiz. Tuylar cüdeyem güzel bulup otdu. Bana bugün biz Rüstem Can bana taklif kıldılar. Bana bugün oturtmaz. Zastuğul yıkıp. Tamam. Kegeniz de. Mazakalı ve tuylarını esler. Cüdeyi açtı öttü. Kursam mı? Kegeniz de rahmat. Umuma agende bu hafta bize de cüdeyem burnu yuttu. Cüdeyem kop. Hadiseler buldu. İnternet zarvası diken çayları buldu. И он взрывался на протяжении нескольких дней. Ах, Рустам Джон, на той блянт. Вы YouTube где-то отмаз видео? А, YouTube где-то. То есть, я начинаю от этого маньки, я на YouTube-то Манзуро по узине канал ночип, и на узине хайотыны стабильно слайд курсат борады. Будь жуде яхши проект. Уляй маньки YouTube аудитория слабым яхши кабул кыласлы, ва хуля хуатлайслы. Сызга умад. Жуде яхши кадам дедикы, яхши шаг. Assalomu alaykum hammaga va hozir bir ajoyib joyga keldim. Ajoyib mehmonni ko'ramiz, ketdik. Ketdik. Ana qoppa. Kelin boshlaymiz. Ko'p yashang. Ko'p yashang. Hayotda yanada qanday qilsak bir-birimizga ishonch ko'proq oshadi yoki bir-birimizga hurmat yanada kuchliroq bo'ladi. Shular haqida nima deya olasiz? Endi menimcha mana ikki inson oila qurganida endi to'g'ri balki men oila qurmagandirman, lekin tajribam bor, dugonalarim bor. Menimcha har bir inson o'sha ayol bo'ladimi, erkak bo'ladimi, shu oila qurishdan avval albatta shu qalbida bagabayazingiz degan narsa bor-ku. Xudodan qo'rqish kerak. Sal qo'rqib nima qilaman? Chunki albatta yigit kishi sal neto yursa, albatta turmush o'rtog'iga, bolalarga shu narsa ta'sir qiladi-da. Также ayol kishiga вообще недопустимый narsa bu. Juda strashniy, недопустимый narsa ayol kishining xiyonati. O'zing shu narsa agar shu programma bo'lsa, bo'ldi inson qanaqadir o'zini tarbiyalab, disiplinirovatsiya qilib, uy, ish, uy qaqa borsang, ayoli bilan shu restoran bo'ladimi, boshqa to'y hasham bo'ladimi, chiroyli joyda bo'ladimi. Menimcha faqat shu bilan odam o'zi tarbiyalaydi va bu tarbiyalash muolaja faqat bu kitob bilan, ilm bilan bo'lsa kerak. Diniy tarafdan albatta, qanaqa kitob bo'lmasin. Dunyoviy kitob bo'ladimi, ozgina diniy kitob bo'ladimi, albatta diniy kitob bo'lganda ham o'sha masalan men o'zim Hazrat G'azolini juda ham yaxshi ko'raman, aytganman. Qanaqa kitoblarni o'zingiz tavsiya qilgan bo'lardingiz? Mani eng sevgan kitobim hozir ham mana Instagramda, hozir ham bugun ham sitata qo'ydim. Hazrat G'azoli Mukashofatul Qulub qalblar kashfiyoti bosh muharrir Abdullais Mansur hazratlari juda go'zal kitob. Shunaqa tushunarli yozilgan. Masalan men rus tilini rus gruppasini bitirganman deb baribir harakat qilaman shu kitobni tushunishga, tushunmaganlarimni so'rayman. Shunaqa hammasi to'g'ri, nima to'g'ri? Hayotiy muammolar. Juda hayotiy va bu kitob mana Allohga shukr, shu hurmatli prezidentimiz ana davrlarida ham chiqyapti. Toshkent 2018-yil deyilgan. O'shanga qayerga bormasangiz, o'sha sharqqa borasizmi? Bilamanki, Chorsu bozorlarida ham bu kitob sotishadi, do'konchalarda. Sotib olib o'qish mumkin va inson baribir qanaqadir anaqa deb informirovanniy bo'ladi-da. Dunyoviy kitob bo'ladimi? Albatta, kitob endi yaxshida, odam kitob o'qisa, da xuddi Abdulla Qodiriy o'tgan kunlar. Ko'chada yurmaydi-da bezorichilik qilib. To'g'ri. Bir boshqa holatlarda, xunuk holatlar, uyda o'tiradi, doma, oila davrasida televizor ko'radimi, yaxshi ko'rsatuvlar, kitob o'qiydimi?
qanaqa dur odam kurgazor oshadi deysiz. Oshadi, kurgazor oshadi, til boyligi bo'ladi. Albatta kitob o'qish kerak. Yana mana misol nima deb maslahat bergan bo'larsa, misol menga bo'lgan muomlasi qanaqa bo'lish kerak? Ayolimni hisoblasak unda. Ha, endi ayol kishi baribir endi o'sha o'zbekchiligimizda aytgandek zaifa bo'ladi-ku. Albatta ancha past yurish kerak erkak kishidan. Bizda nima stirpey deganda sabrli bo'lib baribir ko'raman-ku, dugonalarim durus praktikadan o'tadi-da. Baribir sabrli bo'lib, to'g'ri erkak kishi bir sho'xlik qilgan chog'da ham balki sekin tushuntirib yoki o'sha aras qilganda ham sekin chiroyli aras qilib, endi vayna ko'tarib olib, avtomatlarni bombalab, janjal qilib, bar janjal bo'ladi. Bar bo'ladi? Baribir bo'ladi, потому что hozir menga etish oson. Manimcha menda ham janjal bo'lardi, katyushadan chiqarib olib, bomba otardim, особенно mana xarakterim bilan. Вот. Baribir umuman olganda baribir ayol kishi mana achak deydi-ku, semeyni achak. Semeyni achak. Manimcha agar вот mana fikrimda, agar insonning umr yo'ldoshi yaxshi daromad topsa, даже не yaxshi, пусть yetarlicha. Yetarlicha daromad topsa ya. Endi siz shart emas-ku masalan, brilliant da jiz. Yetarlicha topsa, menimcha ayol kishi shu eriga itoat qilib ishlamagani ma'qul. Если, конечно, это хочет супруг. Nimagaki baribir ayol kishi ishladi, обязательно bitta приключение bo'ladi, deydi. Qanaqadir ni to yo'lga kirib, ni to xiyonatlar bo'lmay, baribir ko'rasiz-ku. Yon atrof nima bo'yapti, yaqinlardan, boshqalardan tashqaridan. Albatta ayol kishi ishladimi, bo'ldi aynidi. Ko'proq kiyingiz keladi, ko'proq restoran, ko'proq salonga borgisi keladi. Baribir ayol kishi uyda o'tirsa, menimcha ishlash mumkin, uyda ishlash mumkin. Uyda ham qiladigan anaqalar, hunarlar ko'p-ku. Uyda ish ko'p. Uyda ish ko'p, bolani tarbiyasi, potom есть раз, masalan, mani dugonam Koreyada. Shunaqa popularniy anaqa tort pishirish bo'yicha uyda o'tirib yaxshi pul topadi i tortlar pishiradi. Juda Koreyada juda popularniy qiz. Endi shunaqa tortlar qiladi. Mana shu ham uyda qiladi-da, mana shu ishini. Aytmoqchimanki, baribir ayol kishi bu xranitel ochigadi. Uyda egasi. Конечно, nima bo'lmagan chog'da, даже bir xilda erkak kishi sal xato qilib qo'ysa ham sabrli bo'lib, baribir erkak kishi mana вот сколько вот окружениеда erkak yigitlar bo'lgan, menga har doim aytishardi, Manzura opa, shu xotinim baribir molodetsda. Nimaga desam, shu bir xatolar qilib qo'yaman men, bir ahvol kelaman. Mana shu bechora indamaydi, sabrli. Erkak kishi baribir оценивает mana shu narsani. Juda qadrliydi. Вот есть такие, которые haqiqatan qadrliydi. Sabrini baribir Xudo qo'yiniga solib qo'yadimi deyman. Yaxshi ayol bo'lsang baribir, когда-нибудь он поймёт-da. O'shanga я считаю, что baribir ayol kishi baribir domashniy bo'lgani yaxshi. Uyda bo'lgani, uyda o'tirgani, farzandlar tarbiyasi. Albatta, потому uyda fayzi. Особенно сейчас такое время, farzandlarning buzilishi ham oson. Har xil yo'nalishda. Bu kitoblarni masalan darsini o'rganish kerak-ku. Baribir ayol kishi bo'lsa, baribir nadzor bo'ladi-da. Tushunarli. Endi lichni savolim, misol juda ko'p savollarda mana sizga emas, menga berishadimi bilmayman. Nima uchun Manzura opa hali ham uylanmaydi? Nima uchun qachon erga tegadi to'g'ri? Qachon erga tegadi Manzura opa? Shuning haqida so'rang deb qo'yishmaydi. Shu haqida ozgina to'xtalib o'tsangiz o'zingizga bunday. Уже rostdan aytsam yo'q, bu savolni ko'p eshitganman. Uzr, demoqchimanki, aytishadi, yo avvalgi hayotidan ko'ngli qolganmi deydi, yo kimdir yaxshi ko'rib aldanganmi deydi. Chunki kuylari, gaplari, nimalari shunga olib boradi deydi. Mana masalan, aldanib qolgan qizga o'xshaydi deydi. Ko'ngli qolgan, mana shunaqa gaplar ko'p eshitamanda. Odamlar. Menimcha bu hozir nafaqat vot mana hayotiy anaqamda-da, taqdirimda bunaqa. Menimcha hozir 80% qizlar shunaqa bo'lsa kerak. Aldangan, demoqchi. Не, aldangan emas. Именно что вот как бы ну не сложилось как бы. Ну, hayot впереди. Бар hayot hammasi oldinda, hali hammasi oldinda. Juda ko'p ajrimlar bo'yapti, ko'rasiz. Ha, to'g'ri, yosh oilalar juda ko'p ajrimlar bo'yapti. 2-3 brak ham ajrim bo'yapti. Поэтому men bu narsaga juda konets svetiga o'xshab qaramayman. Главное shu Xudo taqdirimni shunchalik chiroyli yozibdi, что menda imkoniyat bo'ldi ota-onam bilan birga bo'lish. Mana 40 yoshda bo'lsam,
ota-onam bilan 40 yil men umr o'tkazdim. Birga bo'ldim. Nasib qildi. Dadam oxirgi kunlarida ham yonlarida bo'lib, imkon qadarda, imkon qadar yonlarida bo'lib, ana qilib shu endi men uchun bu juda ham katta narsaki, chunki men ular bilan yashadim. Adilni chiqib ketmadim, menga ham aytishadi, voy, ota-onangiz bilan yashadik. Инде русипат кызлар шунака айтышады, как ты могла, надо личную жизнь, надо отдельно жить. Йок, мен хар дайым ата-анам билан яшагим келарди ва тагдиримга бехисоб шукур, шунчалик ёзилганига шукур, чунки баъзи-бир биласизми как? Энди албатта ата-анага нормальный меҳр бериш керак. Нормальный меҳр. Мен ҳозир масалан бир хилда ўзим ўйлайман-да, турмуш қурганимда нима бўларди? Турмуш қурганимда бўлди, уйдан чиқмасдим. А тут у меня пожилые родители, вот он кексе, у леген барбер хорош кереде, кексе одам ге, это целый барбер целый тарахте, хазиринде. Я просам жуде долгий история, лекин тарап хорош кере, бу барбер хам мади тарап, хам михер, хам башкасы, башкасы. Ўшанга мен Худойга беҳисоб шукр қиламанки, шу ота-онам билан мен бўлганман, шу менга шу насиб қилди-да, уларнинг хизматини қилиш. Bu ham hammaga nasib qilmaydi. Chunki turmushga chiqsa qiz o'zidan ortmaydi. Birovda xasmi deyiladi. Albatta. Yana bizda shunaqa narsa borki, bo'ldi, erga tegdingmi, u daromad eringniki bo'ladi. Agar bir sim o'zingga o'tib qolsa, juda такой счастливый случай bo'ladi-da. U ota-onamga bu narsa yetib kelmasdi-da. O'shanga juda xursandman. Men o'zimga xon o'zimga bek bo'ldim va har imkoniyat bo'lganda otamga ota-onamga внимание qilishga menga yaratgan menga возможность berdi. Men hozir aytmayapman, men qildim, men qilyapman deb. Yo'q, menga Xudo возможность berdi. Ota-onangizga qarashingizga. Ota-onamga qarashga. Chunki mana boshqa oilam bo'lganda men buni qila olmasdim. Bu hozir juda katta bu juda muammo bo'lardi-da. Lekin uni sevganmisiz? Qachonlar? Yo'q, bilasizmi nima? Endi конечно, masalan balki hammada bo'ladi hayotida. Kimdir yoqadi, boshqa. Ну, hozirgi kunda я считаю, что muhabbatga sal boshqa ko'z bilan qarash kerak. Va sevish baribir yaratganga bo'ladi. Inson yaratganni sevsa, o'sha aytganini ham qiladi-da. Yaratganga hurmat bo'ladi, aytganini qiladi. Как хочу. А главное, чтобы Xudo hammasini kechiradi. Xohlaganimcha yuramanmas. Yo'q, sal endi o'sha ota-onaga qarasham. Shu ham bir anaqada, shu ne'mat. Shu ham bir amal-da. Amal, ne'mat, to'g'ri. Потому что это надо как бы тормознуться и понять-da, nimaga biz yashayapmiz, nima qilish kerak. Kim uchun? Da. To'g'ri aytasiz. Do'stlar, mana bugun juda ko'p maslahat qilib, Manzuropa ham mana YouTube-ga o'zining proyekti bilan, vlogi bilan kirib keladi. O'ylaymanki, sizlar yaxshi qabul qilasizlar bu narsani, qo'llab-quvvatlaysizlar. Sizga ham omad. Rahmat. Bu yaxshi proyekt. Xudo xolasa ko'langa guncha qarashamiz, yordam beramiz bu narsada. Omad. O'z nima deb o'ylaysiz? Men YouTube'ga kirib kelish vaqti yetdimi? Albatta, yetdi, chunki hamma internetda ko'pchilik уже anchadan beri YouTube'da bu hayot endi bilasizmi, boshqa tarzda, boshqa rejimda o'tyapti-da, buni qabul qilish kerak. Internet bu baribir bizani shu zamonimizdan katta bir progressi-da. O'shanga buni to'g'ri qabul qilib va internetdan biz to'g'ri va chiroyli foydalanishimiz kerak. Shu chunki har bir inson shu dunyoga kelganda bir-birimizga foydamiz tegish kerak-da. Shuni ham bir YouTube'ni ham, internetni ham sizlarga go'zal tarzda, balki maslahatlar, balki sizlar menga savollar berarsizlar. Qolaversa yaxshi maslahat ham berarsizlar. Boshqa chal loyihalar, boshqacha qanaqadir qiziqarli. Bu ham menga bir katta talchoq bo'ladi-da. Hali o'zingiz aytadiku, ochilmagan qirralaringizni ochib olasiz. Chunki odamlar bu yerda bu YouTube'da shunaqada jivoy auditoriya, jivoy muloqot. Bu yerda faqat o'zingiz bilan o'zingiz bo'lishingiz kerak. Masalan, yolg'on gaplarni odamlar сразу sezadi. Yolg'on gapirolmaysiz. Hammasi bu yerda zaimna bo'ladi. Chunki ответ ham bo'ladi, men siz YouTube'ga birorta narsa qo'ysam, kritikalar qattiq bo'ladi, misol, kommentariyalar. Bu odamlar o'zi qanaqadir sizni ramkangizni nima qilib borishi kerak-da. Siz ochilmagan qirralaringizni ham ochib ketaveradi. To'g'ri. Shuning uchun tabriklayman.
Rahmat. Shu soatlarni o'tkazishga. To'g'ri. Yana aytib o'tamanki, do'stlar, masalan, qiz bolalarga bu kanal foydaliroq bo'ladi, chunki bu yerda kosmetika, kiyim, har xil maslahatlar, dieta, to'g'rimi? Hammasi haqida bo'ladi. O'ylamang, sizlarga yoqadi. Opisaniyada kanalda silkasini qoldiraman, kiringlar, buni bo'linglar. Sizga so'mat. Rahmat. Всё, Xudoga shukr. Amin qilamiz, aytadilar. Я хохласай, так холодно, бей мой рот. Мама, надо идти, братик. Ты же кем-то телефон хлят, мама. Ты что, куда-то там, да? Не, ничего, нормально, сейчас я пойду тогда. Он не туда смотрит. Да, сиди, сиди. Я готов. Козьян, не хама за душу. Вот он мне пилит. Да, худо холосе. Ватаном стынч босен, слана ойли, ойли. Джуддеям, худо холосе, хайрли босен, хайрли фарзан. Ватаном юриде. Ikki dunyoda baxt saodat tilaganman. Xudam xabar olish kelganingizga. Aytaman, oila video ishlashganimizga xursandman. Rahmat. Rahmat. Ketmayxon. Ну всё, тогда Рустамчик, мен кеттим. Xursandman. Xudo xohlasa, endi yo'l Sankt-Peterburgga. Keling, Qamaloxon. Bitta izlaringizdan o'tib qo'ying. Вот. Если повезёт, то Sankt-Peterburgda встретимся. Xudo xohlasa, bo'pti kamera za mnoy ketdi. Мама, машина вот в ваш формат пакет. Вот, пожалуйста, да.